COVID-ga vaksina olgandim, lekin juda bezovta bo'layapman. Xo'p, vaksina olgandan keyin bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni biz bolalarimizda ham ko'rishimiz mumkin. Sababi bolalar o'sha vaksina olib kelgandan keyin 1-2 kun g'ish mazasi bo'lmasligi, harorat bir qancha darajada ko'tarilishi mumkin. O'zi aslida buni vaksinani nima ekanligini tushunish bilan tushunsak bo'ladi. U nima? Vaksina bu boyigidek virusni bitta qismini inson tanasiga jo'natiladi. Jo'natilgandan keyin inson tanasini immuniteti u dushmanga qarshi antitanalar ishlab chiqarishni boshlaydi. Bizda buni otini immun reaksiya deb nomlanadi. Ya'ni inson immuniteti o'sha jo'natilgan vaksinaga qarshi himoyasini ishlashni boshlaydi va natijada inson o'zida har xil o'sha noxushliklarni his qilishi mumkin. Vaksina olgandagi noxushliklarni ikkita qismga bo'lamiz. Bu bo'lishi mumkin mahalliy va bizda tizimli. Mahalliy noxushliklar qanaqa desiz, o'sha uyqu qilingan joyni ozgina qizarishi bo'lishi mumkin, u yerda qichishi bo'lishi mumkin. Tizimli muammolar qanaqa bo'ladi? Tizimli muammolarda ba'zida mushaklarda ozgina qaqshash, tana haroratining ko'tarilishi, ishtahani kamayishi, ozgina lanjlashishi bo'lishi mumkin va bu bir qancha muddat davom etadi. Qaysiki sizni u tanangiz o'sha vaksinaga qarshi javob berayotganini bitta belgisi. Endi bezovtalik degan so'z haqiqatan ham bular aytib o'tdilar. Bu juda ham mavhum narsa, sabab bezovtalikni darajalari va uni aynan nima bezovta qilayotganiga qarab turib, siz oddiy uyda o'tkazishingiz mumkin bu davrni yoki mahalliy shifokorni chaqirib yordam so'rashingiz mumkin. Bu aynan bezovtalikning darajasiga bog'liq bo'ladi. Agar bezovtalik chidasa bo'ladigan holatda bo'lsa, umumiy ahvolingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, oddiy kuzatish bilangina bizda chegaralanishimiz mumkin. Vaksina bu virusni yuborish degani emas, juda ko'pchilikda noto'g'ri tushuncha bor. Bizni hozirgi kunda davlat protokoliga kirgizilgan vaksinalarning ichida trik hech qanaqa organizmdan foydalanilmaydi. Hamma vaksinani tarkibidagi organizm yo'q uni bir qismi yoki o'ldirilgan holatda bo'ladi. Natijada kishi bu kasallik bilan aynan o'sha virus bilan og'rish, u har qanday vaksina bo'lishidan qat'iy nazar og'rish ehtimoli yo'q bo'ladi. Asosiy bo'layotgan belgilar, bemordagi shikoyatlar o'sha insonning tanasidagi immunitetni o'sha vaksinani qismiga berayotgan javobini belgisi hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri kasallik belgisi emas. Demak, 2-3 kun davomida bezovtaliklar kuzatilishi mumkin. Bu degani o'sha harorat ko'tarilishi yoki qaqshab og'rishlar. Tanada ozgina og'riqlar, lanjlashish, ishtahani buzilishi bo'lishi mumkin. Lekin buni oddiy o'zingizning bolangizdan ham kuzatsangiz bo'ladi. Bola masalan, ishi etilik vaksina olgandan keyin 1 kun 2 kun g'inshib, ovqatlanmasdan o'zini ozgina lanjlashishini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Odatda o'tib ketadi. Bir siz agar o'sha uyqu qilingan joyga ozgina kompresslar qilishadi bolalarda onalarimiz. Bu oddiy narsa. Bu koronavirus bundan istisno emas. Aynan insult bilan og'rigan bemorlarda vaksina olish mumkinmi? Birinchi navbatda biz insult degan so'z nima degani va uni turlari haqida bilishimiz kerak. Insult asosan ikkita turda bo'ladi. U bo'lishi mumkin ishemik insult, ya'ni qon tomir yopilib qolib, miyaning ichidagi o'sha miyaning bitta qismiga qon kelmasdan, aynan o'sha miya to'qimasini o'lishi bilan kechadigan holat. Ikkinchi turi bo'ladi. U qon tomiri yorilib ketib, bizda gemoragik insult deydi. U qon quyilishi bilan kechadigan insult. Uchrashiga nisbatan aytadigan bo'lsak, aksariyat holatlarda 80-85% holatlarda bizda aynan tomirning yopilib qolishi bilan kechadigan insult kuzatiladi. Bizani shifokorlar tilida uni ishemik insultlar deydi. Taxminan 15% atrofida gemoragik insultlar bo'ladi. Bularning ikkalasini kelib chiqish mexanizmi sal boshqacharoq, lekin ularga aynan hissa qo'shadigan omillarga nima kiradi desangiz, aynan qon tomirining ichidagi torayish, qon bosimini haddan tashqari baland bo'lishi, nazorat qilinmagan qon bosim, qon tomir ichidagi o'sha ateroskleroz, bizda xolesterin deydi o'sha va yurakni holati. Insult bo'lgan odam vaksina olsa bo'ladimi desiz, u insultni qaysi turi, uni ayni vaqtdagi o'tkirlik darajasi, miyani shikastlanganlik holati, insonligi bizda falaj deydi, u falajni darajasiga va u aynan miyaga qon quyilishi bilan ketyaptimi yoki qon tomir yopilishi bilan ketyaptimi, unga bog'liq. Sabab nimaga? Sabab har qanday harakat u insonning qonini quyilishiga yoki suyilishiga yoki qon bosimini oshishiga yoki ma'lum kasalliklarni xurujiga olib borishi mumkin. Biz shuning uchun aksariyat holatlarda har qanday kasallikni o'tkir davrida, ya'ni hali biz diqqat bilan davolashimiz kerak bo'lgan davrda qandaydir
rejali harakatni amalga oshirmaslikka harakat qilamiz. Sabab nimaga desak, sabab o'zi allaqachon sizda muammo bor, allaqachon siz o'tkir nevrologik, ya'ni o'sha insult bilan duch kelib turibsiz. Bu uni nima qilish kerak? Nazoratga olish kerak. Agar kasallikni o'tkir davri o'tsa, falajlar qayta tiklanishni boshlasa, bemorni qon quyuq yoki suyuqligi to'liqonli nazoratga olingan bo'lsa, qon bosimini nazorati to'liqonli olingan bo'lsa, unda mahalliy shifokoringiz va o'sha sizning insult shifokoringiz, ya'ni bizda nevropatolog deydi, o'shani nazorati ostida biz ruxsat bilan nima bemorga tushuntiramiz. Masalan, u oddiy aholini qatlamiga qaraganda ma'lum xavflari balarroq bo'lishi mumkin. Unga tushuntiramiz, hurmatli bemor, sizda insult bo'lgansiz, sizda manmanbi xavfli bo'lishi mumkin, lekin biz shu xavflarni oldini olish uchun manmanbi ishlarni qildik va uni natijasida biz endi sizga nima vaksina berishimiz mumkin. Buning uchun biz insult degan so'zni xalq orasida hamma insult tushunadi, lekin uni turlari, uni og'irlik darajasi, misol uchun 10 ta insultni yig'ishtirib kelsangiz ko'chadan, 10 talasi umuman 10 xil holatda bo'lishi mumkin. Bittasi o'lim holatida, bittasi umuman siz bilan gaplashib o'tirishi mumkin. Unda ham, bunda ham nima insult. Shuning uchun biz albatta insultni baholab, doktorni, nevropatolog va mahalliy shifokoringiz va o'sha vaksina qiladigan doktorlar nazoratida ostida sizga ba'zi holatlarda ko'rsatma bo'lishi mumkin, ba'zi holatlarda qarshi ko'rsatma bo'lishi mumkin, ba'zi holatlarda qisman qarshi ko'rsatma bo'lishi mumkin. O'shanga qarab turib qaror qilinadi.